Assalomu alaykum, hurmatli vatandoshlar. Sizlar bilan har doimgidek Murod Qodirov do'stlar. O'tgan haftada adashmasam bir video rolik qo'ygandik, ya'ni Bulldozer risk kerak deb premium efir qilgandik. Juda ko'pchilik odam ruschani bilmasdan telefon qilib, meni ishga olasizmi deb nima qilibdi. Bu yerda endi ruskiy prorablar bo'lgani uchun ruscha bilish shart ekan. Menga telefon qilib aytishyapti, shunga bir boshqatdan bir video qilib ber deb, shunga nafaqat Bulldozer balki ekskavatorshik kerak bo'ladi. Sizlarga hozir uslublari bilan tanishtirib o'taman. Undan oldin bitta like'larni bosib qo'ysak, xudo xolasa, sizlarga inshaalloh shunaqa yangi ishlarni chiqarib borishga harakat qilamiz. Demak, bitta ekskavatorshik kerak, bitta Bulldozer kerak. Ikkalasi ham rus tilini bilishi shart, opit bo'lishi shart, pravolari bo'lishi shart va dokumentlari, hujjatlari hamma joyda bo'lishi shart. Pravolari bo'lmasa, men pravo olib beraman space texnikalarga. Yengil mashina, og'ir mashinaga emas, faqat space texnikalarga. Mana shu pastda ko'rib turgan nomerlar shu meniki. Iltimos faqat space texnikaga pravo bo'yicha bo'lsa telefon qiling. Uni ish beruvchi nomerni ikkalasi ham bitta odam. Ya'ni ekskavatorni ham, buldozerni ham egasi bitta odam, Sergey Ranovich degan. Sergey Ranovich Murada desangizlar bo'ladi, xudo xolasa. Sizlarga shu haqida sizga ma'lumotlar beradi. Xullas, buldozerga soatiga 500 rubldan, agar optiz zo'r bo'lsa 550 dan ham gaplashsangiz bo'ladi. Endi o'zlaringiz u yog'ini gaplashasizlar, lekin zo'r bilishlaringiz kerak bo'ladi texnikalarni. Narigi ekskavator ham unaqa yangi emas, lekin bo'ladi, normalni. Ish Sankt-Peterburgda. Narigi buldozerniki adashmasam Sankt-Peterburgdan sal tashqariroqda. Bizni ko'rib turganlarimiz ichida birinchi marta ko'rib turgan bo'lsangiz, ya'ni bundan oldin bitta videolarimizdan keyin juda ko'pchilik obunachilarimiz bizga obuna bo'lishdi. Rahmat buning uchun. Shunaqa texnikalarga prova beramiz, ishlar chiqaramiz, o'rgatadigan odamlarning nomerlarini beramiz. Xullas, mana shunaqa. Xullas, kimga qiziq bo'lsa, shu do'stlaringizga mana shu kanalda taklif qilsangiz bo'ladi. Iltimos, Rossiyada yurgan musofirlarimizdan iltimos qo'ygan bo'lardik. Uydan iloji boricha zarurat bo'lmasa chiqmaganingiz ma'qul. Endi bu vahima emas, o'tgan safar ham bir shorts qo'yib qo'yganim, bir xil vahima qilma u deb tashabdi. Vahima emas, do'stlar, prosta o'zimizda sog'lig'imiz o'zimizga kerak. Bunaqa voqealardan keyin, Moskvadagi bo'lgan voqealardan keyin bilasizlar, millatchilar bo'ladi, ular o'zi juda yomon, bitta ko'chaga chiqadigan bo'lsa, yomon nima qiladi. O'zingiz bilasizlar uni nima qilishini, nimasini eshitgandirsizlar ham. Shuning uchun bu gaplarni o'zi ko'p aytishga kerak yo'q. Maslahatim, zarurat ko'chaga chiqmang. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, obuna bo'lib qo'yishni unutmanglar, like'larni bosib, podдержка qilishda davom qilamiz. Sog' bo'linglar.